Hamda Fernando Kalunga. Rudolfo rolida Enrike Lizalde. Men chesdan ekan-ku. Kim u sizga hozir jonim deb yozdi yarim kechasi? Bu Bobir, o'rtog'im, bir Bobir deb yozib qo'yganman-u. O'sha Bobirga telefon qiling bir. Громкий ga qo'ying adasi. Alo, Bobir? Yo'q, man Bobur emasman, bu Ro'za opam telefonlari. Mashina olib Voy, kelsin. Nima tashyapsiz? Man hayotim dab kut. A, ho'kiz. O'rtoq, hazillashuvdim lekin, xafa bo'lmadingmi? Hazilingni ko'tingga tiqqin. Qaynlarim kelyapti ekan, mashinada yotibman bekinib. А мы все дальше живем.